bugun aholining katta qismi tovar va xizmatlarga bo'lgan ehtiyojlarini moliyaviy iste'mol kreditlari hisobiga qoplamoqda ammo amaldagi qonunchilikka ko'ra iste'mol krediti faqat o'zbekistonda ishlab chiqarilgan tovar va xizmatlar uchun berilgan tabiiyki bunda mahsulot xarid qilishda bir qancha cheklovlar mavjud oliy majlis qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisida ushbu cheklovni bekor qiluvchi iste'mol krediti to'g'risidagi va yana bir qancha muhim qonun loyihalari ko'rib chiqildi yalpi majlisda moliyaviy iste'mol krediti berish tizimi takomillashtirilishi iste'mol krediti to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonunining o'n beshinchi moddasiga o'zgartirish kiritish haqidagi qonun loyihasi ikkinchi o'qishda ko'rib chiqildi unda jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan sotiladigan tovarlar shuningdek o'zbekistonda ishlab chiqarilmagan mahsulotlar uchun moliyaviy iste'mol kreditlari berish imkoniyatini nazarda tutuvchi o'zgartirishlar kiritilmoqda bu orqali esa xususiy tadbirkorlikni yanada rivojlantirish fuqarolarga qo'shimcha qulayliklar yaratish ko'zda tutilgan kun tartibidagi yana bir muhim masala pedagog kadrlarni majburiy mehnat Ke jalb etganlik va ularning faoliyatiga noqonuniy aralashganlik uchun javobgarlikni kuchaytirish to'g'risidagi qonun loyihasi bo'ldi ma'lum qilinishicha so'nggi uch uç yilda uch yuz ellik nafar o'qituvchilar majburiy mehnatga jalb etilgan bu o'z navbatida jamiyatda pedagog kadrlarning maqomining tushishiga ta'lim sifatining pasayishiga olib keladi shu sababli ham qonun loyihasida ma'muriy va jinoiy kodeksda javobgarlik kuchaytirilishi nazarda tutilgan bu orqali qat'iy choralar ham belgilanmoqda biz hozir aytib o'tganimizdek agar pedagog xodimlarni shartnomada ko'rsatilmagan ya'ni qo'shimcha ishlarga majburiy demak jalb qilinsa bazaviy bazaviy hisoblash miqdorining yuz barobaridan yuz ellik barobarigacha jarima qo'llaniladi qonun loyihasi bilan pedagoglar faoliyatiga noqonuniy aralashganlik uchun ham javobgarlik kuchaytirilmoqda mavjud qonunlarda mazkur javobgarlik uchun fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 5 dan 7 baravarigacha, mansabdor shaxslarga 10 baravarigacha jarima qo'llangan qonun loyihasi bilan esa jarima miqdori yana kuchaytirildi bugun pedagog xodimlarimizni faoliyatiga noqonuniy aralashuvi bo'yicha bu sanksiya kuchaytirilyapti ya'ni bazaviy hisoblash miqdorini 7 barobardan 10 barobargacha fuqarolarimizga va o'n barobardan o'n besh barobargacha mansabdor shaxslarga jarima qo'llaniladi bu borada jinoyay -E protsessual kodeksga ham mansub sanksiyalar bor ya'ni agar majburiy mehnatga qayta mana shu narsa takrorlansa uch yilgacha axloq tuzatish demak ishlariga jalb qilinadi har <laughs> ikkala qonun loyihasi jamoatchilik uchun har tomonlama manfaatli ekani hisobga olingan holda deputatlar tomonidan ikkinchi o'qishda qabul qilindi